Vo, ana qizni qara chiroyliligini. Bor, gapir. Ha. Ha, nima o'ylanyapsan? Bor, gapir. Ha, gapirsam gapiraveraman, просто telefonim Redmi-yu. Telefon nima aloqasi bor? Ber, mana iPhone'ni. Bor, gapir. Ha, yana nima bo'ldi? Bor. Ha, u bilan hozir tanishsam, unga gul berish kerak. Gul yo'q u. Ma. Bor, tanish, faqat sen tanishmasin bilan. Uf, yana nimaga qaytding? Ha, u bilan tanishdim ham deylik, uni kafega olib borish kerak. Ha, uni meni pulim yo'q u. Ha, tormoz. Ma, yoningda pul olib yur. Mana shu kartada pul bor. Bor, tanish. Muxon. Kiyimimni qara. Yo'q, tanishimman. Chichib yubording, muhir. Ma, mana kiyim, mana shim bor, kiyinib almashtirib. Bor, tanish faqat, muhir. Bu qiz menga gapirmaydi-yu. Muhir, zeriktirding. Turib tur. Mana, gapir. Yaxshimisiz? Ha. Uni qaranglar. Nima? Voy. O'rtog'im, men sal tormozroqda, nima deysiz endi? Men mana shu gullar sizga. Olib kiring. Nima? Va, ikkalasi ham tormoz ekan-u. To'xta, gulimni ber.